Assalomu alaykum hamma-hammaga. Kuningiz xayrli o'tsin. Hozirgi murojaatim YouTube kanallarida primoylarni ko'chirib qo'yayotgan aziz yurtdoshlarimizga. Agar azgincha bo'lsa ham Allohdan qo'rqsanglar, o'sha videolarni o'chiringlar. Agar sizlar uchun video kerak bo'lsa yoki nimadir ma'lumotlar kerak bo'lsa, menga yozinglar. Agar men ochishga vaqtim bo'lmasa, nomer yozib qo'yganman, adminni nomerini. Ularga murojaat qilsanglar, sizlarga xohlagan videolaringizni qilib berishim mumkin. Lekin primoydan ko'chirib olib, nimadir qilgan videolaringizni o'chiringlar. Menga u farqi yo'q edi. Ba'zi bir insonlar tushunmas ekan, uni odinani o'zi qo'ydi. Lekin uni tushunmaydigan odamlar bor ekan. Iltimos qilaman, shu YouTube kanalidagi videochilar, ana primoyga ko'chirib olganlar, yana bir marta iltimos qilaman, iltimos o'chiringlar. Tinchlikda yashaylik. Ana serialdan, oilamdan ortib, ichki ishlar xodimlariga borib, murojaat qilib, vaqtimni ketkazmaylik, kelinglar yaxshilikcha sizlar o'chiringlar, men sizlarga video beraman. Menimcha yaxshi variant. Agar yo'q, o'chirmasanglar, mana shu bir kunning ichida hamma videolarni men ichki ishlar xodimlariga borib murojaat qilishga majburman. Xafa bo'lmaysizlar keyin. Primoylarni masdi. Har xil primoylarni qo'yib, sarlavhalar qo'yib, o'zi kerak emas narsa, mayli qo'yibsizlar, qo'yibsizlar. Balkim hurmat qilarsizlar, yaxshi ko'rarsizlar. Men ham sizlarni yaxshi ko'raman. Faqat tushunmovchiliklar bo'yapti-da. Iltimos qilaman, men o'zimnaqa video qilish niyatim ham bo'lmagan. Iltimos qilaman, shunaqa gap so'zlar ko'paymasa, u videolarni men qilmayotganligimni bilishsin odamlar. Mani vaqtim ham yo'q, xohishim ham yo'q-da u narsaga. Ana serialdan, oilamdan ortib, ichki ishlar xodimlariga borib, murojaat qilib, vaqtimni ketkazmaylik, kelinglar yaxshilikcha sizlar o'chiringlar, men sizlarga video beraman. Menimcha yaxshi variant. Agar yo'q, o'chirmasanglar, mana shu bir kunning ichida hamma videolarni men ichki ishlar xodimlariga borib murojaat qilishga majburman. Xafa bo'lmaysizlar keyin.